Qarang, ro'na 7 yarimgacha ishlayman. 2 yarimda kelganim uchun. To 2 yarimda kelmadi, 2:20 da keldi. 22. Я жадная сегодня. Ровно 22:00. Да. Да. И вот смотрите. Sevgiga keladi, ochilganga keladi. Demak, qachon biz o'zimizni sevamiz? Qachonki biz har doim o'zimizni qalbimizda eshitganda, xohlagan narsalarni olib berolganimizda, xohlagan joyimizda olib berolganimizda, xohlagan sovg'alarni qila olganimizda. Bu sizni gapingiz aytsam bo'ladim. Bugun borib o'zingizga sovg'a olayin desam, voy, olsa bo'ladimi? Qaniydi. Qaniydimi? Yaxshi bo'lardi degansiz-da. Ololmagansiz-da. Ha. Keyin borib, da. Nima xohlasam, o'zim xohlagan pulni ayamasdan ishlatganmi, o'shani o'rniga aytganingizda undan zo'riyat keladi. Pastda mana shunaqa bu ko'payib, mana bugun bozorga tushdim. Mana gilamga bordikmi? Pulim bor, просто ekonom qilish bilasiz-ku endi. Da. Azgina ekonomroq qilishim kerak. Ajrashyaptilar da shuning uchun. Men uzr sraz beraman, qo'ya qachu yo'q, bo'ldi, mana shuni olaman. Pulim yetadi, no ekonom qilmayman. Bu shuni olaman, mana shuni mebeldan olaman, bo'ldi. O'zim anaqa qalbimdagini sraz bilaman-da. Da. O'rniga ham keladi, bilaman. Borib brilliant komplekt oluvdingizmi-da? Brilliant komplektlar olib va yaxshi bo'lardi dedim. O'tdingiz, qarang qanchalik xohlaymiz-da, ruxsat yo'q-da. Очень важно подарокларни o'z vaqtida qilish, o'zingizga nisbatan-da xohlagan narsalarni olib berish, bular hammasi sevgi energiyasini ko'paytiradi. Bu qalbni ochadi, pulga ochtiradi. Ya'ni, qarang, maqsad uyg'onadi, yana pul ko'proq kelishiga. Pul maqsadga qarab keladi. Maqsad bormi, pul bor. Bolamga to'yga olib qo'yaman, nevaramni to'yiga degan narsalarga kelmaydi pul. Pul faqat sizni xursand qiladigan narsaga keladi. Shunaqa paytda pul, agar siz o'zingizni xursandchiligingizga so'rasangiz, har doim pul 3 barobar keladi. O'sha uni bir qismini o'zingizga ishlatib, ikkita qismini ham qarzingizni to'laysizmi, bolangizgami ishlatavorasiz. No har doim xursandchilikka bo'lgan pul 3 barobar bo'lib keladi. Agar u xursandchilikka bo'lsa. O'zingizga so'rasiz-da? Da, o'zingizga so'rasiz. Har doim o'zingizga so'rashingiz shart, da? Kechasi bilan so'rab chiqamiz. Da. Pul ishlab topgan odam har oy olib keladimi yoki har kunimi yoki har haftada 2-3 martami, bir oyda 2-3 martami oldimi pulni? Обязательно сразу borib o'ziga ishlatish kerak, o'zini xursand qilishi shart. Vot Nargiza bo'lmasga shuni ko'p aytganman, siz o'zingizni xursand qilmayapsiz. Men qizlaringizga ham aytardim. Bular menga qizlar konsultatsiyaga kelishdi-da, ikkalasi ham kelmayaptim. Qayerdan oldinglar pulni? Kelasidan so'radim. Kimdir onamdan dedi, kimdir boshqadan dedi. Kelmayaptim. Nega o'zi kelmasdan siz yubordi? Men uchun dedi. Men aytdim, "A как так siz uchun normal endi anaqa ajrashib ketmaylik" dedi. Vot это очень плохо. Ajrashib ketish kerak-da, siz o'zingizga ishlatishingiz kerak-da, понимаете, так нельзя. Pul kelmasdan egasi chiqib turadi, nima? O'zingizga, давайте savollarni keyinroq, хорошо? Да. И вот o'zingizga ishlatganingizda faqat ko'payadi. A boshqalarga ketaversa-da, birinchidan farzandlar ham darmayedlik boshlaydi. Nima keragi bor harakat qilishi? Pul bor-ku-da, nima keragi bor? Faqat pul yo'g'ida och qorinda harakat qilamiz, bilasizlar-ku-da. Vot paytimu farzandlar ham shuni boshlaydi. Agar pul topgan odam birinchi bo'lib o'ziga ishlatsa, o'zini xohishlarini bersa, amalga oshirsa, podarklarini bervasa, kammida, masalan, telefoniga chuqur xohlayapti-da, turmush o'rtog'ingizda borib olish kerak. Restoran xohlatdim borib olish kerak, qivalish kerak. Mashinasiga bir nimalar xohlayapdim borib qolish kerak. Hech narsa o'ylamaslik kerak. Borib birinchi dam olishmi, dam olish. Vot eng katta ashibka dam olishga bormay qo'yish, biznesmenlarni chiqa olmay qolishi, mashta qolib ketishi, hech narsa qila olmay qolishi eng katta ashibka. Bo'ldi. O'sha rasxodinga qarab pul kelaveradi. Qanday rasxod, qanday daxod. Tushundingizmi? Значит, pul shunga qarab keladi. Так, endi то есть siz har doim pulingizni o'zingiz ketqizishingiz kerak. Eringiz bo'lsa, значит, eringiz birinchi o'ziga ketqizib olish kerak. Sразу ro'zg'orga kirib ketmaslik kerak. Так, endi bering savolingizni. Nega shunaqa bo'ladi? Nima har kuni masalan 10 million, 8 millionlik narsa olib ketadi, ha?
Уша пулни ал юлда бар, объектка бир дотып бераман дейди. Уша биргече 3 тас келип турады да. Ким ула? Қарз алуучилами, ата-онамизми, ким ула? Масалан, 50 та ишчим бар да. Аха. Уша 3-чи ойлигида ман болади, ҳали келган ёқ 3-чи ойлиги. Ну да. Кимдир касал бўлиб қолади, кимдир. Так, понятно, всё. Уша пул семинарига келасизларми? Но росте на то, котта хата бу. Ухаз жавап бермейман, улгурмейман да. Мумкинмас заранее, хали сизге бермасдан туриб меҳнат мумкинмас пул олиш. Бизда ҳам мана ҳеч ким олмайди. Аяси ой олганингизда мамлакатимга биринг олдина этиб бўлсин. Деми, шунақа бўлса ҳам бўлади. Ҳозир сизнинг позицияңиз пул келтирмайди деган позиция. Тўхтатиш керак резко пока, хўп? Вообще тўхтатиб туринг, да, булга кетиман. Тоқтатып турин, пока унақа қилмай туринг, ладно? Пока чунмай магуниз, чун мумкин эмас. Қилинмаган ишга пул бериш. 10 сом пул нимага? 10 сом учиб кетади. Сейчас я отвечу. Да. Да. Лекин мана, вот хал ойли олмадилар, ёки вақти бор. Ойлаган. Ну, олдиндан ўшиб нарсага басиб ishingiz kelganda mashina pul bering. Oldindan o'zimizniki qilib olsak bo'ladimi? Bo'ladi, но baribir согласовано, да? Но qilaversangiz bo'ladi, но gaplashib, kelishib ularni planini o'zingizni planingiz. Всё, можно, конечно, да. Да. Mana zapisim polnoligini bilaman, уже визуально уже bilaman. Qaysi klientdan qancha kelib, bugun summa qancha chiqishi. И nima olishimni ham уже aniq qilaman-da. И тап-тап-тап админ бўлиб қолади болди, билмайсизми? Ну, смотря қайси ой хаёлда бўлган шу пайтда, ё сильно ёпишиб олгансиз, ё олатган нарсангиз ўзингизни вообще хурсан қилмайдиган нарса бўлган, ёки у онингизга, сингизга, кимгадир кетадиган вазият бўлган, да, ўша оладиган нарсангиз. То есть, ўзингизга қарши нарса бўлиб қолганда кўп шунақа бўлади, админ бўлади резко. Резко. Да. Да, бизда шундай бўлди-да, мен опам